Hazırki gündə mənə şu fırsatdan faydalanıb bazı bir mülahazalarını ham etsek bo'ladi. Mənə karantin şəraitində taravihni ertaroq tugataylik, 10:30-da tugataylik degan bazı bir tavsiyeler ham var. Oldingi yillar karantin bo'lmaganda ham soat falan soatda tugatilsa tugatilsin degan tavsiyeler bo'lar edi. Bu tavsiyeler yani bir chegara bo'lmasligi uchun deb hisoblanishi kerak aslida. Lekin Qur'onning haqqini poymol qilishga vosita bo'lmasligi kerak. Qur'onning tajvidi, uning demak adosi, qorining mahorati, malakasiga qarab u baribir rioya qilinishi lozim. Mana buni har birimiz tushunishimiz kerak. Masjidda mutasaddi bo'lib turganlarimiz ham, boshqa mutasaddilarimiz ham tushunishimiz kerak. Qoraga qarab qo'y tiqilmaydi, balki qo'yga qarab qora qilish kerak. Qur'on sig'ish kerak. 5-10 daqiqani ba'zi bir odamlar juda to'polonga aylantiradi. 5 daqiqa, 10 daqiqaga to'polon qiladi. O'zi Alloh buyurgan masalan farzni vaqt kelsa bandalar vaqtda bajara olmaymiz, kechiktirib yotamiz, to'g'rimi? Endi boshqa talablar ham shunga o'xshash, insonning toqati, imkoniyatini hisobga olinish kerak. Va ahli Qur'onlar Qur'onni xatm qilib berayotgan kishilar Qur'onning ramzi hisoblanadi. Ularga ham rioya qilishimiz lozim. Ularning ham sog'ligini, salomatligini, sha'nini, ehtiromini rioya qilishimiz lozim. Chunki bitta odam Qur'onni yod olib, mihrobda o'qiydigan bo'lgunicha juda katta mehnat kerak. Qorining o'zidan ancha mehnat kerak. Uning ustozidan mehnat, ota-onasidan mehnat. Nech kishining qanchadan qancha mehnati bilan bitta odam qori bo'lib mihrobga chiqib xatmga o'tib beradi. Eshitib ketish oson. Eshitayotganlar aytaveradi, undoq qiling, bundoq qiling deb. O'zing 2 rakat o'qib ber desiz, o'zi o'qimaydi. Xuddi shuna qiyamiz biz. Bitta masjidda mana shunaqa o'zichasiga aql o'rgataveradi. Yo, haqli odam o'rgatsa mayli, qori Qur'on qorisini yetishtirgan, Qur'on xatmisiga aqli yetadigan, ilmi bor, malakasi bor ustoz, tajribali kishilar ular gapirsa, ular o'rinli gapiradi. Chunki ular mavzuni, vaziyatni tushunadi. Boshdan o'tkazgan o'zi ustozku. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana shunday ustozlarning tavsiyasi bosh ustiga. Lekin xohlagan odam aql o'rgatavermaydi-ku. Men hozir qurilishni mutaxassisga, muhandisga kelib, hali buni aql o'rgatsam nima degan odam bo'laman? Yo, aytaman, u aytadiki, baraka topkur, siz handasa bo'yicha nima o'qigansiz desa, hech narsa o'qimaganman, yaxshi binolarni ko'rib yurganman. Shunga aytayapman desam, u aytadi, boring bo'lmasa o'z ishingizni qiling deydi. To'g'rimi? Qur'onda xatmiga o'tish ham shunga bir binoning singari bir handasaga o'ziga yarasha qonun qoidaga asoslangan ish. Uni har kim o'zini qalbiga solavermaydi. Mana shu 35 minutda tugash kerak, 1,5 soatda tugash kerak degan qolib nisbiy bo'lish kerak. Taxminan 1,5-2 soat orasida tugating deyish kerak. 5 minut, 2 minutga to'polon qilish noto'g'ri, Qur'onga nisbatan ham mumkin emas narsa. Shunaqa qilib xatm qilishadi, u na o'qiyotgan odam maza qiladi, na eshitayotgan maza qiladi. Mana kecha ham bitta xatmni ko'rsatishdi. Qora xatmga o'tyapti, potir-putir 10:30-ga tugataman deb o'qiyapti. Na vaqf ibtidosi bor. Vaqf ibtido Qur'onning tartibining yarmi hisoblanadi. Xohlagan joyda to'xtab, xohlagan joydan olib ketyapti. Mumkin emas. Na mad na g'unna bor. U Qur'on o'qib gunohkor bo'lyapti. Aniq o'sha qiroat Toshkentdagi katta masjidda bo'layotgan qiroat. O'qiyotgan qori ham aniq gunohkor. O'shanga tek turib eshitgan ham gunohkor. Kerakmi shunaqa xatm? Undan ko'ra 30 pora qilish shart emas. 20 pora o'qisin. Ya'ni paradan o'qib qo'ymaydimi, masa qilib 10 da tugatib olmaydimi? Taroviy o'qib qo'yaversin bo'lmasa. Ya xatm bo'lgandan keyin 5-10 daqiqaga to'polon qilinmaydi. 5-10 daqiqa bir kun oz, bir kun ko'p bo'lishi mumkin, chunki mana taqsimda ham o'zi shunaqa. Bir kun 12 varaq, bir kun 13 varaq, bir kun 10 varaq. 5-10 daqiqa yo'q bo'ladi. 5-10 daqiqa uchun uni talab qilish noto'g'ri. U maviz emas. Xohlagan vaqtda bo'pti, subhanarabbika deb vaqt tugatib qo'yadigan. U xatm bo'lish kerakmi, suradan tugatish kerakmi? A uni bir varaq qo'shilsa, o'zidan o'zi qo'shiladi. O'zingiz 4 rakat namoz o'qing. 4 rakat namoz o'qing.
Şu vazuhanın pastından zam sonra kılın. O saati kalayım, 10 minit vakit getirdi salgın. Doğru mu? Hani taravihte bir paradan bir para bir yanı para okuladı 20 hareketke. Şimdi o 5-10 dakika silciydi. 10-15 dakika ne de her yıl oladı yan cancel, karlar hunap, arada köngülsüzlük ve hakeza. Bu tutumunu doğrulaşmamız gerek. Bunu kanda kılışmamız gerek. Çoz var mı gün? Güler çozu kıraat kırayıp adamlarını malallandırma. Bu muydu? Hatim çakara okuluş gerek hakikaten doğru. Lekin tecvid kaydaları, Kur'an adabları rayası kılınış gerek. Namazda halavat buluş gerek. Siz patır pütür kılıp 10 rekat peşin okuyun da 2 dakika koşup hatırcam okuyun. Farkını göresiz. Namazını koyun siz bana Toshkentdan Anjonga qarab yuryapsiz. Shoshib pishib borsangiz, nari borsa yarim soat yutasiz. Lekin xotirjam borsangiz yarim soat keyin borasiz, charchamay borasiz. Yo'l yurganda ham oddiy. Namoz erta qachon unaqa patrash bilan bo'lmasligi kerak. Namoz sokin sukunat bilan bo'lish kerak. Ayniqsa tungi namoz, taravih namozi bu ixtiyoriy namoz. Bu bamayli xotir rohat bilan qilinadigan namoz. Albatta bugungi vaziyat hisobga olinadi. Lekin faqat vaziyat hisobga olinishini o'zi 5-10 daqiqa bilan hech narsa hal bo'lmaydi bu yerda. 5-10 daqiqa bilan. Hozir qorlarimizdan juda ko'plari xap bo'lib gapirishyapti-da. Mana shu masjidda deyapti, juda ko'ngil xiralik bo'lyapti. 5 daqiqa o'tib ketib qolsa ham ko'p dashnom bo'lyapti. Noto'g'ri. Bir qori xatmiga o'tib, bir parani o'qib berish uchun o'zi necha yil mehnat qilgan. Alloh muyassar qilib yana hozir yana kunduz kechasi kerak bo'lsa uyqusidan qolib Ali homro qor bo'lsa kunduzi ham uxlamasdan ko'proq o'qib, mihrobda shu adashmasdan o'qiydi, mehnat qilib o'qib chiqib o'qsa-yu, buni unga rahmat aytmasdan, uni o'rniga dashnom bersa. Insofdanmi shu? O'g'lini qori qilganlardan so'rang. Qori qilish qanaqa mehnat? Qori bo'lish qanaqa mehnat? Buni biz musulmonlar tushunmasa kim tushunadi? Masjidda namozxon tushunmasa, ahli ilm tushunmasa kim tushunadi? Buni hammasini adolat bilan biz demak mutadil yondashuv bilan buni hal qilishimiz kerak. Aytmaymiz biz xohlagancha o'qiversin, odamlar malollansa qochsa qochib ketaversin. Uni ham talab qilinayotgan yo'q, lekin mutadillik birinchisi tajvidga rioya qilish bo'lish kerak, namozda sukunat bo'lish kerak. Ikkinchisi kundalik taqsim 1-2 varoq iyob yog'i bunga ko'p ham asabni buzmaslik kerak. Va mana hozir eshikda o'qiyapmiz. Inshaalloh u haligi karantin sharoitiga ham nihoyatda munosib. U yuqib qolarmikan, va hokazo degan vahima yana ham chekindi. Endi o'zimizda qoldi xolos. Bu karantin bir yil bo'lyapti. Oldinlari ham shunaqa edi. Men 30 yildan beri masjidlarda xatmni o'taman. Juda yaxshi bilaman masjid sharoitini. U o'zimizning musulmonlarga oid ko'pi. Nosh masjiddagi namozxon yoki masjiddagi mutasaddilarga ham bog'liq ko'p narsa. Bu narsani tashqaridan bahona qidirish uncha to'g'ri emas. O'zimiz ko'pincha dangasalik qilamiz. Tez kunduzi charchab qo'yaman men masalan. Tezroq tugatsa-yu, tezroq bitirib duo qilib tugatsam, tugatsa deyman. Xo'p, men charchagan bo'lurman, lekin qolganlar dam olib kelgan bo'lsa nima, ularga nimaga shoshiltirishimiz kerak? Men charchasam chiqib damni olishim kerak o'zim. Ko'pchilikning rohiyasini ustun qo'yishimiz lozim. Xulosa qilib aytganimizda, mana shu mu'min kishi Qur'on Allohni zikr qilinganda, Qur'on o'qilganda Qur'on Allohning zikri. Qalbi yumshash kerak. U Qur'on o'qilsa ham ta'sirlanmasdan nima qilib bo'lsa ham tezroq tugat deb turish bu iymonning taqozosiga to'g'ri kelmaydi. Qur'on oldida mu'min kishi haybatlanish kerak. Law anzalna hadzal Qur'ona ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a min khashyatillah deydi Alloh. Agar biz bu Qur'onni toqqa nozil qilsak, Allohdan qo'rqqandan toq parchalanib ketar edi. Ana shunday Qur'onni eshityapsizmi? Ana shunday Qur'onni orqasida somiy bo'lib turibsizmi? O'z-o'zidan ana shunday Qur'on o'qiyotgan odam ham mana bu haybatni his qilish kerak. Va bu o'quvchi qoridan ham ilhomni ketkizadi, ixlosni ketkizadi, tarovatni ketkizadi. Ko'p xullas kalam fayzni ketishiga sabab bo'ladi. Biz bu narsalarni ilm bilan va odob asosida tartibga solishga harakat qilishimiz lozim. Alhamdulillah xatmlarimiz juda go'zal bo'lyapti masjidlarda, lekin ba'zi bir kamchiliklardan xoli emas. O'sha kamchiliklardan biri mana shu jihat. O'qishdagi mo'tadillik, talabdagi mo'tadillikni
gahıda izden çıkışı gözetiliyordu. Biz iltimas kılardık, bana şu fırsattan faydalanıp, bana şu bağlada bunge mütesaddip olgenlerimiz, bunge hısa koşa alganlarımız, bunge demek alakası var adamlar, bunu demek rayasını kılış gerek. Kur'an'ın rayasını kılış gerek, Kur'an okuyorken karının rayasını kılış gerek. Gahıda imam mevize kısa rayasını kılas, 5-4 dakika ötüp geçiş mümkün, başka oluş mümkün, gapini fikrini tüketişi mümkün. Xuddi shunga o'xshash qorilarga ham o'ziga yarasha rioya qilinishi kerak bo'ladi. Va bu hammasi Qur'onga nisbatan odob. Qur'onga nisbatan munosabat bo'ladi. Juda g'ashizga tegadigan odamlar bor. 5 daqiqani hisob kitob qiladi. Bugun 3 daqiqa oldin tugadi, kecha 2 daqiqa oldin edi. Ertaga 3 daqiqa o'tib ketib qolarmikin? Mana shunaqa. 3-4 daqiqani hisob kitob qiladigan odam umuman xatmiga kelmaslik kerak. Nima qiladi uni xatmiga kelib? Qur'on eshitishga kelgan odam Qur'onga somiya bo'lish kerak. Qur'on ustida xo'jayin emas. Qur'onga somiya bo'lish kerak. Endi tartib boshqa narsa. Tartib cho'zvorma, o'rtacha bo'l va hokazo bu boshqa narsa. Lekin bir yo'li meni dedimga savolish kerak, hamma yo'qni solish kerak degan narsa bu noto'g'ri.